38 mingta politsiya xodimi hozir ko'chada. Bu albatta xavfli. Hozirda mana bir hafta ham bo'lmadi va qo'rqinchli holatlar davom etirilmoqda. Politsiya iltimos qilyapti yo'ldan nariga qochishga. Donald Trampdan ular iltimos qilishadi va bu yerga Milliy gvardiya keladi. Bunaqa mitinglar menga o'zim hech qachon yoqmas edi. Bu yerda kuchli. Lekin menimcha vaqtida qochish kerak. Bunday xatti-harakatlar ba'zida kontroldan chiqib ketadi. Biz umuman kuch ishlatish niyatimiz yo'q. Bozorlik qilmoqchi bo'lsak, qolaversa magazinga bormoqchi bo'lsak, hammasidan dabdalat chiqqan. Nyu-Yorkda shuncha yil yashab, hech o'ylamadim pandemiyani ko'raman deb, hech o'ylamadim bunda qo'rqinchli mitinglarni ko'raman deb. Kimdir o'ylashi mumkin, bular pulga chiqqan yoki boshqasiga chiqqan. Men buni ishonmayman. Assalomu alaykum, hurmatli do'stlar. Mistrot Objektiv kanaliga xush kelibsizlar. Hozir biz mana Nyu-Yorkdamiz. Nyu-Yorkning eng markazida, Manhattanda. Bilasizlar, 25 may kuni politsiya xodimi George Floyd, ya'ni afroamerikalikni o'ldirib qo'yganligi uchun, ya'ni uni tomog'iga shunday o'zini tizzasi bilan 8 daqiqayu 46 sekund davomida ushlab turganligi uchun ushbu inson vafot etdi va shu munosabat bilan hozirda Nyu-Yorkda va ko'plab shtatlarda va shaharlarda hozirda demek mana shunday mitinglar boshlangan. Bu albatta xavfli va hozirda butun Nyu-York politsiyasi shu yerda, butun Amerika Qo'shma Shtatlarida aynan Nyu-York birinchi o'rinda politsiyani ko'pligi, ya'ni soni nuqtai nazardan. Butun Nyu-Yorkda 38 mingta politsiya xodimi bor. Har kuni 4 mingta politsiya xodimi o'z xizmat vazifasini bajarishga chiqadi va hozirgi kunda kirilasan ichkariroq kiramiz. Hozirda ushbu vaziyat bo'lganligi munosabati bilan 8000 politsiya xodimi o'z xizmat vazifalarini amalga oshirishmoqda. Hozirda politsiya xodimlari shu yerda, chap tomonda bu oddiy odamlar, barcha odamlar 3 toifadan iborat. Birinchisi bu politsiya xodimlarini noqonuniy harakatlari uchun, ikkinchisi bu oddiy marajorlar, magazinlarni butun haligi sindirib, narsalarni yo'q qilib yuborib, uylarga olib ketayotgan va uchinchi o'rinda bu anarxistlar. Mana shulardan iborat bugun hozirda uchala, demak, butun odamlar, yig'ilgan odamlarni soni, demak, aynan shunday kategoriyaga bo'lingan. Endi biz hozir hammasini tomosha qilib turibmiz va ko'rib turibmiz. Hozirda biz qaysi toifada? Albatta, politsiya xodimlarini noqonuniy xatti-harakatlarini amalga oshirayotgan politsiya xodimlariga qarshi albatta. Va o'ylaymanki, bunday mirni deydi, bu narsani mitinglar, bular xudo xolasi tezroq tugaydi degan umiddaman, chunki 1992-yilda bunday qo'rqinchlik mitinglar Los-Anjelesda, Kaliforniyada bo'lgan, bir oydan keyin tugagan edi. Hozirda mana bir hafta ham bo'lmadi va qo'rqinchli holatlar davom etirilmoqda. Xudo xolasi bir oyga qolib ketmaydi degan umiddaman. If you do so voluntarily, no charges will be placed against you. If you remain in the roadway and refuse to utilize the sidewalk, you will be placed under arrest and charged with disorderly conduct. If you remain in the roadway and refuse to utilize the sidewalk, you will be placed under arrest and charged with disorderly conduct. No charges will be placed against you. Yo'lda, demak, blok qo'ydik, shuning uchun politsiya iltimos qilyapti yo'ldan nariga qochishga. Agarda bunday holat davom etiladigan bo'lsa, mana bugundan boshlab butun Nyu-York politsiyasi ko'chada, demak, 38 mingta politsiya xodimi hozir ko'chada. Agarda shunday ham biz demak, shtatimizni gubernatori Endri Komo epla olmasa, shahar hokimi Nil de Blasio epla olmasa, demak, Donald Trampdan ular iltimos qilishadi va bu yerga Milliy gvardiya keladi. Harbiylar, harbiylar politsiyaga o'xshab, keling-keling, yo'llariga qoching deb gapirishmaydi. Shuning uchun niyat qilaman, demak, Milliy gvardiyani yordamisiz va viloyat hokimi, qolaversa gubernator va shahar hokimi, mer o'zlari ushbu vaziyatni to'g'ri nazorat orqali butun politsiya qilishadi va xudo xolasa bunday vaziyatlar tezroq tugaydi degan umiddaman. Biz esa mana shu jarayonni tomosha qilishni davom ettiramiz. No peace. No peace. No peace.
bunaqa mitinglar menga o'zim hech qachon yoqmas edi. Lekin agarda politsiya xodimlarini noqonuniy xatti-harakatlariga jimgina chekkada turib, bunday mitinglarda qatnashmaslik, bunda politsiya xodimlari o'z xatti-harakatlarini, noqonuniy xatti-harakatlarini davom ettirishadi. Agarda ular bugun bu narsani George Floyd bilan qilishgan bo'lsa, demak keyinchalik men bilan va siz bilan ham qilishi mumkin. Shuning uchun menimcha bunday xatti-harakatlardan keyin politsiya ham birorta noqonuniy xatti-harakat qilishdan oldin yaxshilab o'ylab ko'radi. Bu narsani qilaymi yoki qilmaymi? Natijada mana shundoq demak mitinglar bo'lishi mumkin. Marhamat. Sal ichkariga kiramiz. Ijom tivob mumkin. Politsiyani ko'rib turibmiz. Mana. Kuch ishlatgani yo'q hech kim. Hammasi o'z tartib, mana ko'rib turibsizlar. Hammasi tinchlik, ko'rib turibsizlar. Politsiya o'z ishini qilmoqda. Protestantlar mitingga chiqqanlar o'z ishini qilmoqda. Demak, umuman bu yerda kuch ishlatish yo'q. Lekin menimcha vaqtida qochish kerak. Bunday xatti-harakatlar ba'zida kontroldan chiqib ketadi va politsiya xodimlari demak qonuniy kuch ishlatishga to'g'ri keladi. Shuning uchun sal chetroqqa hozir qochamiz. Kelishdikmi? Ketdik. Qo'limizni ko'tarib turibmiz. Bizda hech qanaqa qurol yo'q. Demak, biz hamma narsa qonuniy. Biz umuman kuch ishlatish niyatimiz yo'q degani. Mana shunday. Hurmat bilan keldik, hurmat bilan qochamiz. George Floyd'ning ukasi, George Floyd kichik hamda Terence Floyd shunaqa bir iltimosnoma bilan murojaat qildiki, iltimos bunday xatti-harakatlarni to'xtatinglar, chunki biz oilaviy bunday ishlarni qilmayapmiz. Biz, demak, qonuniy xatti-harakatlar, yuridik kuchlar qolaversa tergov, FBR tergov ishlarini boshlamoqda. O'shlarni kutmoqdamiz, bunday narsalarni qilmanglar. Chunki magazinlar demak, hammasi agarda sindirilgan holatda bo'lsa, mitinglar ertaga o'tadi, ketadi. Lekin biz chiqib bozorlik qilmoqchi bo'lsak, qolaversa magazinga bormoqchi bo'lsak, hammasi dabdarasi chiqqan. Vandalizm, marajorstvo bo'lmasligi kerak deb, ham Terence Floyd iltimos qildi bir narsani, ham George Floyd ukasi, George Floyd ikkinchi. Demak, eslatib o'taman, 9-iyun kuni George Floydni ko'mishadi va uni jamzasiga deymiz endi, o'zbekchasiga qilib. Amerika prezidentligiga nomzodini qo'ygan Joe Biden ham kelishi kerak. Mana shunday. Shu munosabat bilan Nyu-Yorkda hozir bizda komendantski час soat 8 dan kechqurun ertalab 5 gacha mumkin emas ko'chaga chiqish. Chunki ko'chaga chiqqanlar bizda bunday mitinglar bo'lmaydi, marodyorlar boshlanadi, anarxistlar. Ularni politsiya xodimlari albatta ushab, ularga nisbatan qonuniy choralar ko'riladi. Hozirgi kunda bunday marajorlarni qamalgani va politsiya tomonidan hibsga olingani 1000 taga yetdi. Mana shunday. Politsiya iltimos qilyapti yo'ldan qochishi, chunki mashinalar o'ta olmayapti va shunday mana 2-3 martalab demak ogohlantirgandan keyin hamma yo'ldan qochish shart. Sorry. Nyu-Yorkda shuncha yil yashab, hech o'ylamadim pandemiyani ko'raman deb, hech o'ylamadim bunda qo'rqinchli mitinglarni ko'raman deb. Endi hayot balkim shunisi bilan qiziqdir. Davom etamiz. 8-avenyudan boshlab miting qilayotganlar davom etmoqda. Soni ko'paysa ko'payapti, kamaymayapti. Kimdir o'ylashi mumkin, bular pulga chiqqan yoki boshqasiga chiqqan. Men bu narsaga ishonmayman. Ko'pchilik aynasa hozirgida chiqqani, ular hammasi tinchlik tarafdori. Hamda politsiyachilar tomonidan millatchilik, irqchilik bo'lmasligi. Ularning eng asosiy xatti-harakati shu. Kechqurun chiqadiganlar, ya'ni 8 dan keyin kechqurun chiqib, Rolex magazinlarini, demak, yo'q qilib yuborayotganlar. Ular albatta miting uyushi emas. Ular oddiy
demek marajörler. Marajörler bilen bunda politsiyani xatti-harakatlariga, noqonuniy xatti-harakatlariga chiqayotgan odamlarning o'rtasida yer bilan osmonchalik farqi bor. Shu narsani unutib qo'ymaslik kerak. Shuncha politsiya orqamizdan ketyapti. Bizni tinchligimizni saqlagan holda. Mana shunda. Endi tinchligimiz saqlay dedi. Ko'pchilik dedi, mana bitta oyog'ini shunday qo'yib, demak, yo, o'n oyog'ini shunday qo'yib, demak, bu solidarnost, demak, o'sha miting qilayotganlar bilan o'zini demak hamdardligini bildiryapti degani. Albatta bildiradi. Bizni to'laydigan soliqlarimizdan ular oylik olishadi. Shuning uchun bu narsa tabiiy hol. Har qanday davlat politsiyasi hamisha xalq tomonida bo'lishi kerak. Chunki ularga oylikni prezident, rahbariyat emas, balkim oddiy xalq to'laydi o'zini soliqidan. Shuning uchun ular xalqqa yordam berishi va ayniqsa mamlaka qo'rqinchli vaziyatlarda uni qo'llab-quvvatlab, qo'ldan kelgancha yordam berishi ular uchun ham qarz ham farz. Men shuna deb o'ylayman. Siz nima deb o'ylaysiz? Xudo xolasa, Milliy gvardiyani kuchsiz, harbiylarni jo'natmagan holda ushbu vaziyat yaxshilanadi degan umiddaman, chunki komendant soati, ya'ni kechqurun 8 dan ertalab soat 5 gacha o'z ishini ko'rsatadi. Bunday namoyishlar bemalol 8 gacha kechqurun, ya'ni 8 pm bizni tilda aytganda 20:00 gacha. Bundan keyin ko'chaga chiqadiganlar bu noqonuniy deb hisoblanadi va 8 dan keyin kechqurun chiqadiganlar, menimcha ular aynan George Floydni o'limi munosabati bilan emas, balkim o'zini shaxsiy g'araz va maras niyatlari bilan, ya'ni mana shunda magazinlarni, Zara, Rolex magazinlarini, mana eng yaxshi ko'rgan Felix restoranimi, demak, sindirishga va ichidan bo'lgan narsalarni olib chiqib ketishga chiqadi xolos. Shuning uchun ularga nisbatan butun Nyu-Yorkni 38 mingta politsiya xodimi ishlaydi va xudo xolasa vaziyat yaxshilanadi degan umiddaman. Mana marhamat, ularni ko'rib turibsizlar. Demak, hurmatli do'stlar, siz nima deb o'ylaysiz? Bunday mitinglar agarda politsiyani, militsiyani, ichki ishlar xodimlari, qolaversa huquqni muhofaza qilish organlarini noqonuniy xatti-harakati bilan bog'liq bo'lgan bo'lsa, bunday qonuniy va tinchlik bilan bog'liq bo'lgan mitinglar bo'lishi kerakmi yoki yo'qmi? Ushbu savolga javobni mana shu videoni tagida kommentariy sifatida kutib qolaman. Qadrli do'stlar, ushbu video sizlarga yoqqan bo'lsa, bitta like sizlardan o'rganib ketsin, faqat iltimos dislike bilan adashtirmagan holda. Agarda kanallarimizga haligacha obuna bo'lmagan bo'lsangiz, iltimos kanallarimizga obuna bo'lishingizni iltimos qilaman. Eslatib o'taman, bizda yangi ikkita kanal bor. Mr. Otabek Times kanali. Bu kanalda siz premyeralarni, qolaversa ijodimni eng ilk namunalarini ko'rsangiz bo'ladi. Ikkinchi kanal bu Mr. Otabek Interview. U yerda bizni televideniyani senzurasidan o'ta olmagan to'liq intervyular, demak, televideniyada mumkin bo'lmagan gaplarni aynan Mr. Otabek Interview kanalida tomosha qilishingiz mumkin. Va bizni Mr. Otabek TV kanalini unutmaslikka umiddaman. Like sizlardan o'rgilib ketsin. Buni oldin aytib o'tganimdek, dislike bilan adashtirmagan holda va xudo xolasa tinchlikda Mr. Otabek TV kanalida hamda Nyu-Yorkda ko'rishganda, ko'rishguncha.